Yaxshi, o'zimni aqlli jiyanim. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Xudoga shukr, o'zingizchi amaki? Yaxshi. Sizlarni juda ham sog'inib ketdim. Biz ham seni sog'indik. Hozir qizim, amaking anu yigit bilan gaplashadi. O'zi bundoq xarakteri qanaqa? Xarakteri yaxshi. Shu qizim qo'p-qora ekanda. Oyi, muhimi qalbi toza. Oila qurgandan keyin afsuslanmaysanmi? Yo'q. Sizlar ham gaplashsanglar, o'zinglar ham yaxshiligiga amin bo'lasizlar. Juda ham yaxshi yigit. Shu faqat tashqi ko'rinishi yoqmayapti-da. Oyijon, tashqi ko'rinishi nima qilib beradi? Muhimi gapimiz gapimizga to'g'ri keladi. Mayli, unda. Unda Nodirjon. Kirib, kuyov bilan gaplashib chiqasizmi? Bo'ldi yanga. Xo'p. Xo'p. Mayli, bora qoling. Qizim, unda sen yur, menga yordamlashib yuborgin. Xo'p. Shu kungacha o'zimni qoraman deb o'ylardim. Mendan ham battari bor ekan-u. Men oppoq ekanman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Uydagilar, qarindoshlar, qishloqdagilar hammasi yaxshimi? Yaxshi. Jiyanimni qo'lini so'rab kelgan ekansiz? Ha. Qo'lini emas, o'zini. O'zi u bu joyda ishlaysizmi? Kompaniya boshqaraman. Yaxshi. Uyingiz ham bormi? Ha, bor. Endi biz tomonda qiz tomonga qalin puli berishingiz kerak. Onaxonga uy beraman. Ismingiz? Jon. Endi amaki ota o'rnida ota. Shunaqa ekan, menga ham ozgina 20 ming dollarmi? Hisobingizni aytsangiz, bankdan o'tkazaman. Qachon o'tkazay? 20 ming? Xoli, Xolida, Xoli. Amaki, sizga nima bo'ldi? Kelishuv nima bo'ladi? Xoli. Amaki. Voy dadasi. Voy xo'jayinimdan ayrilib qoldim. Voy. Nega bakiradi? Voy dadasi. O'lmadi hali. Hamma gapirsa ham sen gapirma. Seni qadaming yoqmadi. Dadasi qo'rqitmang. Ming choyda iching. Iching, iching. Yaxshimisiz? Onasi. Kuyov qalin puliga 20 ming dollar beryapti. O'tir, o'tir, o'tir. Mazang qochib qoldi. Biram qadamingiz qutlug' ekan. Shunaqa ham yaxshi yigit bo'lasizmi? Voy! Jon-jon, sizga bir gapim bor. Nima gap? Jon, shu ko'ylaklarim eskida. Shu to'yingizga chiroyli bir ko'ylak kiyib borsam, ha? Siz menga homiylik qiling. 1000 dollar bering, ha? Shahnozani o'zim katta qilganman. Biz katta qilganmiz. Xo'p, ko'ylakka 1000, tufliga, sumkaga, makiyajga. Voy! Necha pul beray? 3000 dollar yetadimi? 5000. 5000. Sizni qora deganlar bekorlarning 5 tasini aytibdi. Sizni ko'nglingiz ham, qalbingiz ham oq ekan. Voy, aylanib ketay. 25. Ilohi amin. Qo'shganinglar bilan qo'sha qaranglar. Alloh. Voy.